yaxshilik qil. Inson tug'ilib bu yorug' olamda yashar ekan, atrofdagilar bilan muloqotga, munosabatga kirishadi. U o'zi uchun hamma narsasi muhayyo bo'lgan taqdirda ham kimgadir, nimagadir muhtojlik hissini sezadi. Shu sababli insonlarning bir-birlariga hojati tushadi. Kimlarningdir ma'naviy ko'magiga, kimlarningdir moddiy iqtisodiy ko'magiga muhtoj bo'ladi. Shunday lahzalarda insonning qadr-qimmati, kimligi va qandayligi namoyon bo'ladi. Yaxshilik va yomonlikning ma'nolarini chuqurroq anglash uchun hadis-i sharifga murojaat qilamiz. Vasili ibn Ma'abad radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan quyidagi hadis-i sharif bunga yordam beradi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam huzurlariga u zotdan yaxshilik nima ekanligini so'rab bordim. Shunda u zot yaxshilik haqida so'ragani keldingmi dedilar. Ha dedim. U zot esa yaxshilik ko'ngling to'lgan, qalbing rozi bo'lgan narsadir. Yomonlik esa ko'nglingda to'qilgan, ko'ksingda taraddudlangan narsadir. Agar odamlar senga fatvo bersalar ham deb xitob qildilar. Bolaligimni ko'z oldimga keltiraman. Oilada 5ta farzand edik. Biroq biz yosh bo'lganimiz uchun oilada faqatgina dadam ishlar edi. Ularning maoshlari katta ro'zg'or uchun urvoq ham bo'lmasdi. Shuning uchun har kuni ham tansiq taom pishirilavermas edi. Ammo biror mazaliroq taom pishirilgan kuni onam albatta qaysidir qo'shniga ilinardi. Albatta, bu ishni biz farzandlar bajarar edik. Men oilada kenja farzand bo'lganim uchun avvallari bu ishni opalarim va akam bajargan. Kunlardan bir kuni menga ko'chamizning chekkarog'idagi qo'shnimizga taom eltib berishimni aytdilar. Qanaqadir mashg'ulot bilan shug'ullanib o'tirganim uchun bu ish menga malol keldi. Buning ustiga ovqatga qarab allaqachon tushlik vaqti bo'lganini va qornim ochganini his qilib sabrsizlandim. Ammo onamning so'zlarini yerda qoldirmay bajardim. Qo'limdagi idishni yoshi ulug' onaxonga uzatar ekanman, uning ko'zlaridagi qandaydir tuyg'uni ko'rdim. U qo'llari qaltirab idishni olar ekan, tinmay meni duo qilardi. Bola qalbim shunday faxr xursandchilikni his qildiki, buni hozir ham ifodalab bera olmayman. Buyuk ish qilgandek his qildim o'zimni. Shu lahzada yana nimadir qilib, kimgadir yaxshilik qilishni xohlardim. Yillar o'tib, nima uchun onam bu ishni biz bolalarga bajartirganligini anglab yetdim. Murg'ak bola qalbimizga onam yaxshilik urug'larini ekkan ekanlar. Yaxshilik orqasidan yetadigan tuyg'uni his qilishimizni istagan ekanlar oyim. Yaxshilik shunday amal ekanki, inson uni qilsa qalbiga xursandchilik kirar ekan. O'zi qilgan ishidan mamnun bo'lar ekan. Aksariyat hollarda ko'pchilik insonlar oilaviy muhit tarbiyasi, hayotiy tajribasi, yonidagilardan eshitgan va ko'rgan yoki o'qiganlardan kelib chiqib, qilayotgan ishlari va bajarayotgan amallarini to'g'ri deb baholaydi. Qur'oni Karimda keltirilishicha yaxshilik nafaqa qilinar ekan. Nafaqa qilgan yaxshiligingizdan ota-onalarga, yaqin kishilarga, yetimlarga, miskinlarga va vatangadolarga bo'lsin deyilgan. Bir kishi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, eng avval kimga yaxshilik qilish kerakligini so'raganlarida ul zot 3 marotaba onangga deb takrorlagan ekanlar. So'ngra otangga va yaqin qarindoshlaringga degan ekanlar. Dar haqiqat, onalarimiz biz uchun dunyoda eng a'lo narsalarni ilinuvchi cheksiz mehr manbai ekan. Farzandi uchun joni, umrini baxshida etuvchi, orzu umidlari, manfaatlardan voz kechuvchi mo'tabar zot ekan. Bilasizmi, men buni umr pilla poyalaridan asta-sekin ko'tarilib, katta hayotga kirib borar ekanman, anglab yeta boshladim. Hal aytganimdek, biz oilada 5ta farzandmiz. Katta akam bolaligidan nogiron. Kiyinishda, ovqatlanishda, o'tirib turishda albatta kimningdir yordamiga muhtoj. O'sha kimdir albatta onam. Onam to'y hashamlarga, ziyofatlarga ko'p boravermasdi.
Hatto ki yakın qarindoshlarimizning to'y ma'rakalariga dadam bilan bizni yuborar edi. O'zlari akam bilan uyda qolar edilar. Onam barcha farzandlarini birdek yaxshi ko'rardilar. Ammo akamga mehri bo'lakcha. Bizni ham akamga mehribon qilib o'stirdilar. Bizga biror o'yinchoq kiyim olib kelsalar, buni akang olib keldi sizlarga yoki akang aytgani uchun olib keldim deb aytardilar. Bu bilan bizlarni akamga nisbatan yanada mehrliroq bo'lishimizni istaganlar. Afsuski, akamga o'xshagan bemorlar ko'p yashamas ekan. Bu albatta shifokorlarning fikri. Umrni belgilovchi avvalo Allohdir. Akamni davolagan shifokori ko'p bilan 10-15 yil yashasa kerak degan ekan. Oradan undan-da ko'proq vaqt o'tib, o'sha shifokor bizning tumanga yo'li tushganda o'sha bolaning kasallik varaqasini olib kelinglar. Oxirgi vaqtlarda qanday kasalliklarni boshidan o'tkazdi deb so'raganida hamshiralar nimaga oxirgi kunlari u bola hali ham hayot deb aytgan so'zlarga ishonmay uyga kelib guvohi bo'lgan ekan. U kishi hayotda bunday voqealar kamdan-kam holatlarda uchrashini, bu ham Allohning mo'jizasi ekanligini aytibdilar. Bu cheksiz mehr muhabbat parvarish, e'tibor natijasi ekanligini tan olib, onamga katta minnatdorchilik bildirgan ekan. Bugungi kunda oilaviy tinch, farovon, baxtli va osuda hayot kechirishimizga, yutuqlarga erishib, bilim cho'qqilarini egallashimga faqat bitta narsa: onam qilgan yaxshilik va sahovatlarga Allohning mukofoti deb bilaman. Shu topda bir narsani o'yladimki, mehr muhabbat, e'tibor va yaxshilik insonni ruhan tarbiyalab, yashashga bo'lgan umidini uyg'otar ekan. Zero dunyoda shunday mehribon, oqko'ngil, jonkuyar onalar bor ekan. Yer yuzida qobil, komil, vatanparvar va fidokor farzandlar ulg'ayaveradi. Shu sababli yaratgan O'zbekistonimizni yomon ko'zlardan va yomon balolardan asrab kelayotgan bo'lsa, ne ajab. Webster Universiteti talabasi Behruz Sharapov.